Hazır balları damlaştı da. Çay muhteşem. İki de kapsülü bularken. Hop, assalamu aleyküm dostlar. Keçe sizlere o'xshagan bir tasvirchi ukamiz bilan gaplashdikdan de. Filmlarni ko'rsatdi, yaxshi. Lekin xuddi sizlarda bor kabi unda ham bor. Kir narsalarni olishdi, yaxshi ko'radi. Deyarli hamma tasvirchilarda bor kasallik bu. Ya'ni haqiqiy hayotni ko'rsatish bir chirkinliklarni ko'rsatish deb tushunish bor. Ranglar o'sha xira ranglar, bug'oq narsalar, bilmadim yo'l chetida kimsasi turgan odamlar, vaholanki uni oldidan yuzlab kulayotgan odamlar o'tib ketayotgan bo'lishi mumkin, lekin tasvirchini ruhiyatida o'sha melanxoliya bo'lgani uchun, umuman ijodkorlarni hammasida bo'lgani uchun o'sha narsalarni ko'rishadi-da. Men buni har doim to'g'ri deb o'ylamayman. Masalan, o'sha Istanbul mushuklar shahri degan bir hujjatli film ko'rgansan, Bakir, uni film Kedilar shahri Istanbul degan. Masalan, o'sha mushuklar haqidagi hujjatli film. Qanaqa yorqin film deymi? To'g'rimi? Odam ko'rsa ichi yayraydi. Qiynalib, kimsasiz ochdan o'lib ketayotgan mushuklar ham bordir. Lekin İstanbul shahrida deylik millionlagan mushuklar bor-da, qaysiki har kuni odamlardek baliq yeb yuradigan, dengizlar bo'yida odamlar ovlagan baliqlarni beradigan, ya'ni yaxshi tomonni ko'rish mumkin istasa odam. Lekin ijodkor ruhiyatida o'sha tushkun kayfiyat ko'proq hukmron bo'lgani uchun u tomon ko'rinadi. Men ozgina bir tanbeh bergan bo'ldim. Yorqin ranglarni tanlash mumkin, boshqa qilish mumkin degan ma'noda. Hayotda ham xuddi shunday. Bir hikoya bor. Bu hikoya musofirlikda yashayotganlarni, Abdulloh degan bir yigit haqida. Do'sti aytadiki, Abdulloh har doim nimaga qarasa yaxshilik ko'rardi. O'zidan ham ahvoling qanaqa Abdulloh, yaxshimisan deb so'ralsa, alhamdulillah muhtashamman, zo'rman deb javob beradi. Hech uni bir qovoq uyib yurganini, nolayotganini, tushkun kayfiyatga tushib qolganini ko'rmasdik. Albatta unda ham hayotida og'ir lahzalar bo'lardi, boshqa bo'lardi, lekin u bir inson sifatida qanday qilardi men buni bilmayman, doimiy o'sha xush kayfiyatda ko'rinishga bir intilishi, bir urinishi bor edi va buni uddalardi. Kunlardan bir kuni qiziqdim va so'radim: Abdulloh, sen qanday qilib har doim odamlarga bunday yordamsevar, yuzi kulgan, ochiq yuzli, og'zidan yaxshi gaplar chiqayotgan bir odam bo'la olasan? Buni bir siri bormi, buni bir nimasi bormi, bizga ham ayt deganda, Abdulloh aytdiki, har doim ikkita tanlov turadi. Biror bir narsa bilan qarshilashganimda ikkita tanlov oldimda har doim bo'ladi. O'sha qarshimdagi narsa bilan meni o'rtamda ikkita tanlov bo'ladi. Yo yaxshi, yo yomon. Men har doim yaxshi tomonini tanlayman. Yaxshilik tomonini tanlayman. Masalan, deylik, biror bir muammoga kirib qolsam, men u muammodan shikoyatchi bo'lish turadi bir tomonda, dodvoy solish ikkinchi tomonda, u muammodan bir hikmat qidirish va undan bir saboq olish turadi. Men saboq olishni tanlayman. Yoki bir odam bir hayotida bir narsadan shikoyat qilayotgan bo'lsa, meni oldimga yana ikkita yo'l turadi: uni shikoyatini qabul qilish va yoki boshqa bir variant, unga taskin beradigan boshqa bir narsani aytish bo'ladi. Ha, shunaqa hayot qiyin, azoblaydigan hayot deb turish ham mumkin, lekin bir qadar unga taskin berish yo'llarini qidirish ham mumkin. O'shaning uchun men har doim taskin beradigan
yo'lni qidiraman. Ham o'zimga nisbatan, ham boshqalarga nisbatan shunday bo'lishga harakat qilaman. Bir so'z bilan aytganda bu tanlovlardan iborat. Bu dunyoda men har doim yaxshilik tanlovini qilish tarafdoriman. Va o'zim bir umr shunday yashab kelyapman dedi. Lekin musofirlikda ekan kunlardan bir kuni ko'chada qandaydir bir tortishuv yo boshqa natijasida uni bir necha marta pichoqlashdi va hatto o'q otishdi unga. Yarador bo'ldi. Bir necha oylar, 6 oydan ko'proq shifoxonada bo'ldi va keyin chiqdi. Hayotda qoldi. Bir kuni yana ko'rishdik. Qandaysan dedim, yana xush kayfiyatda. Yaxshiman dedi. Qanday qilib o'sha kungi voqealarda ichida nima o'tganini, nimalarni o'ylaganini so'radi. Abdulloh aytdiki, oldimda ikkita yo'l bor degan. Ikkita tanlov bor. Birincisi, u og'riqlar u qadar yomon ediki, dod solish, tipirchilab jon taslim qilish bor edi. Ikkinchi tarafdan hushyor qolish va kalima keltirish bor edi. Men hayotda qolishni juda ham istardim. Lekin har ehtimolga qarshi men hayotda qolish bu mujodalasida, bu jangida odamlarni yordamga chaqirishdan ko'ra, menga yordam qiling degan bir baqir chaqirlardan ko'ra kalima qaytarishni afzal bildim. Menga u taskin berdi. Hech qursa kalimamni aytib ketaman-ku degan bir nima bo'ldi. Alhamdulillah doktorlar yetib kelishdi. Meni tez yordam mashinasida juda ham yaxshi shifoxonaga olib borishdi va amaliyotga kirayotgan paytda ular juda ham nimada edi, qo'rquvda edi. Meni saqlab qolish oladimi, qolish olmaydimi? Boshqa men o'zim bilib turibman, o'zimni xushimni yo'qotmaganman va nimadir deyishga urindim. Ular kelishdi-da, meni eshitishdi, nimadir demoqchi shekilli degan ma'noda juda yaqin kelganda o'sha yoshlari katta bir hamshira ayolga aytdimki, mendan tezroq bu o'qlarni chiqarib tashlamasanglar, meni qo'rg'oshin galeriga ham bor deb hazillashdi. U qo'rg'oshin nima? U mendagi o'sha holatdagi u hazilni ko'rgandan keyin doktorlarga bir kuch keldi, boshqa bo'ldi. Meni qutqarib qolishdi, alhamdulillah. Ya'ni biz ham hayotga har doim muammoni ichiga tushib qolsak ham o'shanday bir xush tomonini, yaxshiroq tomonini ko'rishga, u yerdan bir hikmat qidirishga, uni yomonlik bilan emas, yaxshilik bilan yetishga ichimizda urinish bo'lsa, unday bir istak bo'lsa, yo'llar albatta ko'rinadi. Har qanday chiqish yo'llari u yo'lni qidirish asnosida topiladi. O'z-o'zidan topilmaydi. Siz ikki xil qidirishingiz mumkin. Boya aytganimda, yo juda ham chukun kayfiyatda, norozi bir isyon qilayotgan bir odam sifatida qidirsiz, boshqa bir yo'l ko'rasiz. Xush kayfiyatda bo'lsangiz, buni bir imtihon olarak qabul qilsangiz va u yerdan shukr bilan bir yo'l qidirsangiz, boshqa bir yo'l ko'rasiz. Balki boshqa bir eshik ochiladi. Men buni bilmayman, qanday amalga oshishini, lekin bilganim shu. Har doim har narsadan chiqish yo'li bor. Xuddi ikkita bitta muammodan chiqishda ikkita eshik borday. Bittasi siz voy dodlab o'zingizdan bir bechora yasab chiqasiz, ikkinchisida bir mo'minday sabr bilan imtihonligini o'ziga eslatib shukr aytib Alloh ko'rsatgan yo'ldan chiqasiz. Mana shunaqa. Qarang, Turkiston suvini, choyini ichib ancha boyagi asab buzarliklarim ketdi. Rahmat yigitlar. Sog' bo'ling.